Ya assalomu alaykum, hurmatli YouTube tomoshabinlari. Sizlar bilan men Oybek Ashurov. Do'stlar, mana qishloq sharoitida yaxshigina daromad olish bizneslaridan biri mana g'oz boqish to'g'risida bo'ladi. Bugun biz Namangan viloyati Mingbuloq tumani shu Tegirmon qishlog'ida mana 500 dan ortiq g'oz boqib kelayotgan akamizni mana joylariga yetib keldik. Hozir videoni davomida sizlarga batafsil ma'lumotlarni berib ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz. Mana qishloq sharoitida ham yaxshigina daromad qilsa bo'lar ekan. Hozir video davomida batafsil sizlarga tushuntirib ko'rsatib, akamizdan ma'lumotlarni olamiz. Videoni boshlashdan oldin albatta videoga like bosing, esdan chiqmasin do'stlar. Kanalga mehmonlar bo'lsa, o'sha o'ng tomonda turgan podpisatsiya tugmasini bosib, hamda yonidagi qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ysanglar, bizni mana shu yuklab borayotgan yangidan yangi mana shunday foydali videoroliklarimizni eng birinchilardan bo'lib ko'rib olishlaringiz mumkin. Sizlarga yaxshi kayfiyat tilagan holda videoroliklarimizni boshlaymiz. Hurmatli tomoshabinlar, videoroligimizni boshlaymiz. Mana ko'rib turganingizdek, g'ozlarimiz hozir mana sayrga chiqishibdi. Bular hozir mana sayr qilib, mana keng dalada hozir sayrga olib chiqishibdi bularni. Hop. Aka, bu yerda hozir nechta dona bor jami mana shu joyda? Bu yerda jami 500 ta chiqadi, 500 ta so'rag'an, albatta. 500 ta. 500 tacha bor hozir mana shu joyda. Hop, nechta erkak endi, nechta ayol? Hop, makoni shu 350 ta. Sekin yurib boraverib. 350 ta makon, qolgani xo'roz, 150 ta xo'roz bor. 150 ta xo'roz, qolgani 350 tasi makon, ha? Yaxshi. Hop, mana shu g'ozlarni boqishga qachondan beri boqyapsiz bularni hozir? G'oz boqishni boshlaganimizga 3 yil bo'ldi. Mana bu yil 4-chi yili ketyapti. Endi xudo xolasa yaxshi foyda. 4 yilda uje 500 taga chiqardingiz. 500 ta. Sotganimizdan qolganlari bu. Ha, orada sotganlaringiz ham bor. Ancha sotganmiz. Ancha sotilib ketgan. Shulardan qolgani mana. Uje hozir 500 tasi ham mana shu bitta dalani egallavorak ancha bo'lar ekan 500 ta. Hop, bu yerda edi, yoshlari ham bor-a bu yerda. Yo, hammasi tuxumga kirganmi bular? Bular hammasi tuxumlayotgan hozirgi kunda, barchasi tuxumlaydi. 2 kunda bir tuxum qo'yadi. 2 kunda bir? 2 kunda bir. Bitta makiyani 50 ta 60 tagacha tuxum qo'yadi bir mavsumda. Bir mavsumda 50 ta 60 ta, 50 ta 60 tagacha hop, tuxum qo'yadi, yaxshi. Bu mana shu qiziqish 4 yil oldin boshlangan deyapsa, birinchi qancha nechta bilan boshlagansiz mana shuni? Birinchi buni o'rnida o'rdak boqqanmiz, 50 ta 60 tacha o'rdakka qiziqib boqib ko'rib 3 dona g'ozimiz bo'lgan birinchi yili o'sha o'rdakni ichida. Shundan keyin to'plab yig'ib tuxumini ochirganmiz inkubatorda. Ochirib, inkubatorda ochirib, sekin-sekin mana shu tarzda ko'paytiraverganmiz. Yildan yilga sekin qo'shilib, hozir bu yilga kelib shuncha bo'lib qoldi. Sir bo'lmasa hozir bir kunda nechta tuxum olasiz mana shu 500 ta 350 tasi endi tuxumga kirgan edi endi. Ha, 2 kunda bir tuxumga tuxum qo'yadi. Hozir bir kunda qancha chiqyapti endi? 100 ta 120 tagacha tuxum olamiz, 90 ta har xil. Yemish yaxshi bo'lib tursa o'tadi 120 tagacha boradi. Yemish yaxshi bo'lib tursa 120 tagacha boradi, xo'sh. Bu tuxumlar qanchadan bu donasi hozirgi kunda? Tuxumlarni hozirgi kunda 8 ming so'mdan sotyapmiz. Donasi 8 ming so'mdan. Oho, 8 mingdan bo'lsa kuniga 800 ming bor ekanda 100 ta chiqqandami? Bu onasi nima qilyapti? U ulug' mana tomonda mana zakan ham bor ekan. Bu zakanga ham tushadi bular. Ha, zakanga tushib qolgan paytda chiqib cho'milib, cho'milib hozir bular o'sha o't-o'lanlar uje chiqishni boshladi. Shularni ham yeyveradi bemalol bilan. Ha, asosan mana shu ko'k o't yeydi bular. Ko'k o't yeydi. Boshqa paytlar nima berib boqiladi bular? Bular bayga mana shu olilar ekilgandan keyin uyga boramiz. Uyda ham mana shunaqa zakanni to'sganmiz. Panjara bilan to'sib qo'yganmiz. O'sha yerga qo'yib yuboramiz, ana shu yerda yurishadi. Yem qo'yib qo'yamiz yonlariga. Yemlarni yeb-yeb zakanga tushib cho'milib chiqib yurishaveradi sholla o'rilgan kuz paytigacha. Kuz paytigacha yuraveradi. Sholla o'rilgandan keyin sekin-sekin dalaga olib chiqamiz, ancha oson bo'ladi. Yem berishimiz ham ancha kamayadi. Bu ovozi bu qo'shlarga aloqamaydimi? Bu qo'shlar aloqamaydimi bular ovozi? Sababi endi uyimiz chekkaroqda bo'lganligi uchun unchalik aloqamaydi.
Yaxshi, mana chekkaroq mana shunday joylarda bo'lsa bemalol boqsa bo'lar ekanda buni, ha? Ha, tuxumlari kerak bo'ladigan bo'lsa, mabodo tuxumlari kerak bo'lsa Murojaat qilishaversin, ha, bemalol. Telefon nomerlarini yozib qo'ysalar. Bo'ldi, telefon nomerlarini qoldiramiz do'stlar, o'sha kommentariyada, opisaniyada bo'ladi. Bemalol mana akamizga aloqaga chiqib, mana agarda g'ozni, mana shu tuxumlari kerak bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqib ko'rasizlar. Donasi o'sha hozirgi kunda 8000 so'mdan bo'lyapti. Keyinchalik oshishi ham mumkin. Hozirgi kundagi o'sha 8000 so'mdan bo'lyapti donasi, agarda mana shu ko'paytirib, mana shu biznesni boshlamoqchi bo'lganlar bo'lsa, kuchaytirib yurgizdiramiz, masalan, zo'r qilmoqchi bo'lganlarga boqishda ham nimaligisi bo'lsa, hammasini tavsiyalarni beraveradi. Yaxshi, mana shu hozir tuxumini olib, shu inkubatorda ochtirib ko'paytirsa bo'ladimi? Aha, bo'ladi, bemalol. Garantiyali shu 350 ta makonga 150 ta xo'roz bemalol yaxshi holatda 60%, 70%gacha ochib chiqishiga garantiya bor. Yaxshi. Endi hozir bular endi yoshi necha yosh bular yosh? Bularning yoshi 2 yillik bular hozir. 2 yillik. Yarmi, yarmi 2 yillik, qolgan 1 yillik. 300tasi. 300tasi o'tgan yil 2 yillik. Qolgani kim 200tasi, 200 oshig'i. Ha, ular raqs ham tushadiklar, u qanotini yoyib ketayotgan. Ha. Raqsiyam tushirken gap. Yo'q, mana zakan bor ekan, mana zakanda cho'milib, cho'milib chiqishib, mana bu tomonda issiqda tovlanishib, mana o't o'lanlar yeb, vitaminlar yeb, ha? Kechga borib yemini yeyishadi. Yaxshi. Endi hozir mana shu tirik vazniga qancha chiqadi, mana shu erkagiga qancha chiqadi, ayoli qanchadan chiqadi kilosi? Xo'rozlari 4 kilo, 4 yarim kilo chiqadi. Xo'rozlari. Xo'rozlari. Makiyonlari endi sal kichikroq bo'ladi. 3 kilo chiqadi. Makiyonlari 3 kilo chiqadi. Xo'p, agarda mana shu g'ozga ishqozlar bo'lsa, g'oz sotiladigani ham bormi orasida? G'ozlar hozircha sotganimiz yo'q, lekin tuxumini iloji boricha qilib berishga harakat qilamiz. Zakaz qilishsa, narxini kelishsak, yig'ib beraveramiz. G'ozimiz hozir sotiladigani yo'q, lekin tuxumlari bor. Tuxumi bor. Yaxshi. O'zi olib ketib qolishayotgandir o'zi tuxumini, ha? Zakazimiz ko'p, endi holat yaxshi. Oldindan zakaz qilib qo'ysa, tayyorlab beraverasizlar, ha? Yig'ib to'plab beraveramiz. Bo'ldi, ketdik. Ana shu o'sha cho'milayotganlarni ham ko'rsatib qo'yaylik ularni. Tuxum tug'adigan joylari bor. Ha, tuxum tug'adigan joylari bor. Mashinalar dalaga ham tug'ib qo'yadi. Ha, dalaga tug'ishadi. O, mana shu dalada yurgan paytda ham tug'ib qo'yar ekan, o'shaning uchun ehtiyot bo'lib kuzatib turish kerak ekanda bularni, albizatilni, ha? Mana tuxumini ham ko'rsatib qo'yinglar aka, mana shu. E, mana manada. Tuxumlarni qaranglar mana. Tuxum ham ancha katta-katta bo'lar ekan, ha? Ha, mana shu joyga kelib o'zlari tug'adi mana, joylari bor ekan mana, qaranglar. Chuqurchoq qilib mana joylar. Bayda bor, keyin ko'p joylari. Ha, o'zlari joy qilib olishgan mana shunda, ha? Kelib tug'ib ketishaveradi. Tuxumlarni hammasini shega tug'adimi yo uyga ham borib ham tug'adimi? Tuxumlarini ertalab endi 11larda olib kelamiz bular dalaga, 11gacha tug'adigani tug'ib oladi uyga, keyin qolganini dalaga kelib baylarda tug'adi. Dalada ham tug'adi. Yaxshi, bu dalada qolib ketsa mabodo haligi xavfli haligi qushlar bo'ladiyu mabodo haligi sorga o'xshagan haligini qilib olib ketib qolmaydimi? Olib ketib qoladi, qaraymiz. Qarab turish kerak. Boricha qaraladi. Haligi mabodo hali kuchuk-kuchuklar haligini qiladi. Itlar bor. Shu yovvoyi itlar kelib olib ketishadi. Tuxumni ham olib ketib qolishi mumkin, ha? Yaxshi. Xo'p, mana bu tomonda do'stlar mana cho'milyapti. Mana zakandan chiqishib, mana xohlasa zakanda cho'milishib, mana zakandan chiqib mana cho'milishib mana shu joyda yurishaveradi. Bu qaysi vaqtgacha boqiladi endi bu? Bu shu sholi ekin ishiga qadarda, shu may oyini oxirlarigacha boqamiz. May oyini oxirlarigacha. Bu qishki qishda qanday bo'ladi? Mana shuncha g'ozlarimizni qanday saqlaysiz endi bu issiq va sovuqda haligi bo'ladi bular ham? Sovuqqa chidamli bular. Ha, sovuqqa chidamli. Sovuqqa chidamli, issiqqa ham chidamli. Axir bularda ham joylari bormi? Joyi kataklari yaxshi. Kataklari bor-a o'zi mana shu yerga moslangan.
Yaxshi. Mana dostlar ko'ringlar, mana akamiz shu boshlaganlariga mana 4 yil bo'pti. Shu 4 yilda hozir mana 500 taga yetibdi. Endi orada sotilganlari ham bor. Sotmaganingiz hozir bir qancha bir 700 ta 800 taga chiqarmidi? Sotmaganimizda endi ancha ko'payib ketardi. O'tgan yil karantin holati bo'lib qolib, yaqin 2000 taga yaqin bo'lib ketgan edi. Jo'ja. 2000 taga yaqin. 2000 taga yaqin jo'ja bor edi. Yaxshi, keyin karantinlar sal yumshab sotilib ketdi. Qolganini keyin o'zimiz boqdik. Mabodo aliqsa, endi yangi boshlamoqchi bo'lganlarga ham o'zingiz shu oshtirib jo'jalarini aliqib berasizmi unaqasi? Ya endi tuxum holat. Endi o'zingizdan tuxum olib, aliqsa shu oshtirib jo'jasini aliqib berasiz. Parvarishlab sal ozginamda o'lib qolmaydigan darajagacha hali qilib beriladi boshda. Bar jo'jalari katta qolish ham oson emas-ku shunga. Ularni nima qiligisi kerak bo'lsa, nima deydi? Boqishda qanaqa qiligisi bo'lsa, narsalari bo'lsa, hammasini o'rgatamiz qiziqqanlarga. Tavsiyalar beriladi. Agar mana shunday joylar bo'lsa, bemalol boqsa, 1000 tagacha boqsangiz bo'ladi. Bir kishi ish bilan ta'minlanadi, ham yaxshigina foyda, daromad keladi. Shu mana ozgina qiyinchiligi bor, xolos. Ozgina e'tibor. E'tibor berib, yaxshida vaqtida aliqlarni berib, bir kishi o'sha ertamana kechgacha mana shunga qarab, mana shu ishni boshlagandan keyin astoydil qarab, boqib, bular parvarishlab vaqtida buni kasalliklari qanday bo'ladi? Mabodo kasalliklari bo'lsa kerak, buni ham o'ziga yarasha. Buni kasalliklari bizda xudoga shukr kasalliklar uchramayapti. Kasallik ko'pchilik telefon qilishadi nomerimga. Shunaqa bo'lyapti. Oyog'i nima deydi, shol bo'lib yurolmay qolyapti. Nimadan u deyishadi. Endi uni nimadan bo'lishini bizda bunaqa holat bo'lmaganiga to'g'risi meni o'zim ham bilmayman. Sizda uchramagan unaqa narsasa? Mobodalik grip bo'lib olganda qandaydir shamollashaliklar ham bo'ladi-lar deyman. Eshitganim o'sha issiq joydan issiq, masalan, issiq yerda yurib sovuq suvga tushadi-yu birdan. Sovuq suvga tushganda o'shanda oyog'i shunaqa qandaydir ishlamay qoladimi, shunaqa yurolmaydigan holat bo'ladi deb eshitganmiz endi. Sizda bo'lmagan unaqa narsa. Sizniki endi hozir uydan chiqib bu dalaga chiqquncha oyoqlari sal qizib o'zi hali yopib qoladi-da. Bizda endi jaz suvlar sovuq emas. Ha, suvlar issiq bo'ladi-da, kunlar ham issiq qoldi. Mana zakandi suv ham unaqa o'ta darajada sovuq emas, ha? Yaxshi. Xo'p, yaxshi, kasalliklarga qarshi bir haliginaqa berib turiladimi bularga? Bir qandaydir dorimi, bir nimadir? Kasalliklarga qarshi biz bermaymiz hech narsa. Hech narsa berilmaydi. Biz hech narsa bermaymiz. Endi nima deydi, veterinariyaligisiga borib turib, endi berib turgan yaxshi baribir. Berib turgan yaxshi. Yaxshi. Endi har ehtimolga qarshi yaxshi berib turgan yaxshi. Xo'p, bo'ldi. Do'stlar, mana hozir ko'rib turganingizdek, mana shu dalamizda mana ko'rib turganlaringizdek 500 dan ortiq mana g'ozlarimizni mana shu akamiz 4 yildan beri boqib, mana oyiga anchagina daromad qilar ekansiz. Kuniga hozir o'rtacha 100 ta tuxum chiqadigan bo'lsa 8 ming so'mdan hisoblaganimizda o'shanda 800 ming bo'lyaptimi? Endi u yog'i oyiga endi hisoblang, endi oyiga endi qancha bo'lib ketadi daromadi. Xo'p, mana shu akamizning telefon nomerlarini qo'yib o'tamiz kommentariyada, opisaniyada. Qolgan kamchalik ma'lumotlar bo'lsa, mana akamizdan bemalol ma'lumotlarni olib, siz ham mana shu biznesni boshlashingiz mumkin. Mana tuxumlar kerak bo'ladigan bo'lsa, tuxumlari ham bor ekan. Shu tuxumlardan olib, shu inkubatorda ochtirib, siz ham mana shu biznesni bemalol boshlashingiz mumkin, do'stlar.